Shiddat bilan yangilanayotgan zamonda ixtirolar, ilmiy tadqiqotlar, innovatsion g'oyalar, texnik ishlanmalar va ularni tijoratlashtirish muhim hisoblanadi. Aynan ularning ko'lami va sifati raqobatbardosh, daromadi yuqori mahsulotlar yaratishga xizmat qiladi. O'z navbatida, xalqaro ilmiy loyihalarda ishtirok etish mamlakat ilmiy salohiyatini belgilab beradi. Ushbu yo'nalishdagi ixtirolar haqida so'z borganda, respublika miqyosidagi Namangan viloyatining o'ziga xos o'rni borligini ta'kidlamasdan ilojimiz yo'q. Tikuv trikotaj sohasi bo'yicha Namanganda o'ziga xos maktab yaratilgan. Ayni vaqtda esa mamlakat miqyosida tajribalar ommalashtirilmoqda. O'quv yurtidagi ilmiy baza nafaqat viloyat, balki respublika trikotaj sohasi rivojiga xizmat qilmoqda. Mana shu korxonalarda bugungi kunda talab etilayotgan oliy ma'lumotli kadrlarga ehtiyoj hisoblaydigan bo'lsak 10 ming atrofiga boradi. Shuning uchun ham Namangan muhandislik texnologiya institutida trikotaj yo'nalishida mutaxassis ochildi. Mana shu yo'nalishda bugun kafedra shakllandi. Qolaversa, eng oxirgi modeldagi eng oxirgi zamonaviy laboratoriya jihozlari bilan jihozlandi. Bugun biz asosiy bu yo'nalishda olib borayotgan ishlarimizni oliy maqsadi shu yetishib chiqayotgan kadrlarni alohida e'tibori sifatga qaratamiz. Chunki mutaxassis sifatli bo'ladigan bo'lsa, bugun korxonada yaxshi ishlar olib boriladi. Yaxshi mahsulot chiqariladi, yaxshi texnologiya boshqariladi. Bugun kafedrada faoliyat yuritayotgan professor o'qituvchilarning har birlari o'zining sohasi bo'yicha pedagogik salohiyatga ega. Mana shunday o'qituvchilar bilan takomillashgan holatda bularni haftalik ishlarini ham sifatni oshirish uchun taqsimlab oldik. Auditoriya yuklamalaridan tashqari ularga 2 kun, 3 kun ochiq kunlarda imkoniyatlar beryapmizki, o'zlari hamkorlik qilayotgan, o'zlari birga ishlayotgan korxonalarga borib, yangi texnologiyalar ustida qo'shimcha faoliyat olib borishi, keyin ularda o'rganib borish kerak. Bugun bizda hozir mana shu yo'nalishda 100 dan ortiq talabalar tahsil olayotgan bo'lsa, ular uchun barcha sharoitlar mujassam. Har bir o'tilayotgan tajriba mashg'ulot xom ashyosiz o'tmaydi. Ularda mahsulot ishlab chiqarishini biz nazoratga olamiz. Har bir talaba o'zi mana shu mashinani mukammal o'zlashtirish kerak. Bunda chiqayotgan mahsulotlarga alohida e'tibor berish kerak. Bu mahsulot bugun bozorda talabiga javob beradimi? Bermaydimi degan savolni qo'ygan darajada o'quvni tashkil qilyapmiz. Namangan muhandis texnologiyalari instituti haqida so'z borganda, alohida aytish lozimki, ushbu ta'lim dargohida ilmiy tadqiqot ishlarining samaradorligini yanada oshirish bo'yicha ham chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Rejaga ko'ra, ilmiy tadqiqotchilar uchun zarur shart-sharoitlar yaratish, iqtidorli talabalar bilan ishlash, ilmiy innovatsion ishlanmalarni tijoratlashtirish, dissertatsiya ishlarini o'z vaqtida himoya qilishga sharoit yaratish kabilar qamrab olingan. Ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan 2021 yil yakunlari bo'yicha oliy ta'lim muassasalari o'rtasida tuzilgan milliy reytingda Namangan muhandislik texnologiya instituti 11-chi o'rinni egallagan. Shuningdek, Vodiy oliy ta'lim muassasasida 1-chi o'rinni egallab kelmoqda. 2022 yil yakunlariga ko'ra institutimiz professor o'qituvchilari tomonidan 52 ga yaqin darsliklar, 90 ga yaqin o'quv qo'llanmalari, shuningdek 150 dan ortiq monografiyalar nashr etilgan. Bundan tashqari professor o'qituvchilarimiz, tadqiqotchilarimiz, doktorantlarimiz tomonidan 48 ta foydali model, seleksiya yutuqlari, ixtirolar uchun patentlar olingan. Shuningdek, dasturiy mahsulotlar uchun 350 dan ortiq axborot kommunikatsiyaga oid guvohnomalar olingan. Institutimiz professor o'qituvchilari, izlanuvchilari tomonidan 1000 dan ortiq maqolalar xorijiy jurnallarda nashr etilgan bo'lsa, 1.5 ming dan ortiq maqolalarimiz mahalliy jurnallarimizda nashr etilgan. 2022 yil davomida institutimizda 9 ta xalqaro miqyosdagi, shuningdek, 3 ta respublika miqyosidagi amaliy anjumanlar o'tkazilgan. Amaliy anjumanlarimizga 300 dan ortiq xorijiy professor o'qituvchilarimiz, tadqiqotchilar, olimlar, sohaning yetuk mutaxassislari jalb qilingan. 2022 yil davomida 60 dan ortiq tadqiqotchilarimiz falsafa doktori himoyalarini muvaffaqiyatli himoya qildi. Bundan tashqari 5 ta tadqiqotchilarimiz tomonidan fan doktori himoyalari muvaffaqiyatli o'tkazilgan. 2023 yilning yanvar oyini o'zidagina 8 nafar tadqiqotchilarimiz falsafa doktorlik himoyalari muvaffaqiyatli o'tkazildi. Bundan tashqari 2023 yil rejalari bo'yicha 100 dan ortiq tadqiqotchilarimiz himoyalarini muvaffaqiyatli o'tkazish ko'zda tutilgan.
Namangan Muhandislik Texnologiyalari institutida yaratilgan sharoitlardan unumli foydalanib kelayotgan tadqiqotchilardan biri bu texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori Shahboz Shog'ofurov bo'ladi. Uning ilmiy ishi chiqindiga chiqarib yuborilgan paxta tolasidan samarali foydalanib mato tayyorlash hisoblanadi. Yaz signadorli trikotaj mashinasida shakl saqlash xususiyati yuqori bo'lgan yangi tuzilishlarga trikotaj to'qimalarini ishlab chiqish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini olib bormoqdaman. Tadqiqot ishlarida aralash va naqshli trikotaj to'qimalarini yangi tuzilishlarni olish hisobiga shu xomashyodan samarali foydalanish va ularni deformatsiya xususiyatlarini yaxshilashlar amalga oshirildi. Olingan trikotaj to'qimalari sinov laboratoriyasida deformatsiya, uzilish kuchi, uzilishga cho'zilish xususiyatlari aniqlandi va o'sha standart asosida talablarga javob beradigan yangi to'qimalar olindi. Bularga erishish uchun mashinaning yangi imkoniyatlaridan foydalanildi, ya'ni halqalarni ko'chirish orqali amalga oshirildi. Bu to'qimalarni olish orqali 1 tonna mahsulot uchun 28 million iqtisodiy samaradorlikka erishildi va viloyatimizdagi yetakchi korxonalarga ishlab chiqarishga tavsiya etildi. Ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirish 2020 yildan boshlandi, ya'ni 2020 yilda Namangan Muhandislik Texnologiya institutiga tayyash doktoranturaga kirdim va dastlab ishlarimizni o'sha viloyatimizdagi yetakchi korxonalar bilan boshladik. Ya'ni u yerdagi muammolarni o'rganib, shulardan kelib chiqib, mavzu va rejalarni belgilab oldik va shu rejalar asosida ishlarni 2021 yil dekabr oyida tugatib, muvaffaqiyatli himoya qildim. Bu yo'nalishdagi ilmiy tadqiqot ishlari avval institutda o'tkazilmagan. Yuqori samaradorligi sabab bugun tikuv trikotaj sohasiga tatbiq etilmoqda. Shog'oforov Shahbozjon o'tgan yil mana fevral oyida PhD dissertatsiyasini himoya qildi. Uni PhD dissertatsiyasining mavzusi shu trikotaj to'qimalarini shakl saqlash xususiyatining yuqoriligi, estetik ko'rinishini yuqoriligiga qaratganmiz. Endi bugungi kunda shu qishi oboryapgan tadqiqotlar iloji boricha mahsulotni tannarxini kamaytirishimiz kerak. Shuning uchun biz tolan chigitdan aziyat olish jarayonida chiqayotgan chiqindilar, yigiruv jarayonidagi chiqayotgan chiqindilardan yigiruvbob to'qimalarni olib, yigiruvbob iplarni olib, bularni trikotaj to'qimalarida qo'llash ustida ish oboryapmiz. Biz trikotaj to'qimalarini xo'jalik buyumlarida ishlatishni ham maqsad qilganmiz. Mana Jizzaxda bazalt toshlardan bazalt tolar ishlab chiqarayotgan bazaltdan biz olib kirib turib shu texnik trikotaj ishlab chiqarishni rejalashtirganmiz. Hozir buning ustida tadqiqotlar olib borilyapti. Bularni qaysi sohalar, bularni misol yong'inga qarshi kurashadigan tizimlar uchun, qishloq xo'jaligiga yo'naltirilgan issiqxonalarda ishlaydigan xodimlar uchun, haydovchilar uchun alohida bir kiyimlar ustida qanaqa to'qimalar ularga kerak, qanaqa materiallar, gazlamalar kerak bo'ladi. Buni ustida tadqiqot olib boryapmiz. Texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori Shahboz Shog'ofurov o'z ilmiy ishlanmalarini jamlab, monografiya ham chop etdi. Ilmiy tadqiqotni yakunlaganimdan so'ng, shu ilmiy tadqiqot ishlari va ishlab chiqilgan maqolalarni jamlagan holda, yuqori shakl saqlash xususiyatli trikotaj to'qimalarini olish texnologiyasi nomli monografiya ishlab chiqildi. Bu monografiyada o'sha 4 bobdan iborat, har bir bob alohida-alohida shu yangi tuzilishdagi aralash, naqshli va ikki qatlamli arqoqli trikotaj to'qimalariga mo'ljallangan. Monografiya magistrlar, bakalavrlar va hozirgi kunda ilmiy tadqiqotchilarini olib borayotgan tayyash doktorantlar uchun mo'ljallangan. Bu yerda o'sha olingan trikotaj to'qimalarining barcha xususiyatlari va qaysi iplardan foydalanish mumkinligi ko'zda tutilgan. 2023 yil yanvar oyidan boshlab doktorantura bosqichida o'qishga kirdim va ilmiy tadqiqot ishlarimni olib bormoqdaman. Bu ilmiy tadqiqot ishlarim ham shu yaz signadorli trikotaj mashinalariga bog'liq. Bu yaz signadorli trikotaj mashinalarida yangi dasturlar orqali yangi tuzilishdagi trikotaj namunalarini olish orqali amalga oshirmoqchiman. Ushbu mahsulotlarni ishlab chiqarish orqali o'sha import o'rnini bosuvchi o'zimizdagi raqobatbardosh trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Institutning oziq-ovqat texnologiyasi kafedrasi laboranti Sitora Mamajonova ham ilm yo'lini tutgan, yangi ixtirolari bilan kosmetologiya sohasida yangiliklar qilishga uringan yosh olimalardan hisoblanadi.
Şunu açığım mümkün ki, ötken 2022 yıl devamında institutumuz Oku İlmi Laboratoriyası en sonki zamanavi cihazlar bilan cihazlandı, xorijdan keltirilgan. Biz ilmi salohiyati yuqori darajada bo'lgan ustozlarimiz ko'magida xalqaro forum, konferensiya, festival hamda tashkil etilgan xalqaro startup grant loyihalarida ishtirok etdik o'zimizning loyihalarimiz bilan. Innovik 2022 xalqaro innovatsion g'oyalar ko'rgazmasining respublika bosqichida ishtirok etdim va g'oliblikni qo'lga kiritdim. Eng yaxshi innovatsion g'oya muallifi nominatsiyasi bo'yicha bunda asosan loyihamning mavzusi bemorlarda jarrohlik amaliyotidan so'ng teri regeneratsiyasi holatini tezlashtirib beruvchi malham ustida ish olib bordik va bunda biz asosan tabiiy parvarishlangan shilliqqurt oqsilidan shilliqqurt oqsilini ajratib olgan holatda bunga tabiiy antibiotiklar, metil uratsil hamda xlorofenikon moddalari birikmasidan tashkil topgan tabiiy tan narxi arzon bo'lgan mahsulot malham ishlab chiqarishni boshladik. Biz ishlab chiqargan mahsulot iqtisodiy samaradorligi, tan narxi arzon bo'lganligi sababli hamda tabiiy xususiyatlari yuqori darajada bo'lgani uchun hozirgi kunda marketologlar bilan ish olib boryapmiz va ushbu malhamni amaliyotda ishlab chiqarishni joriy etmoqchimiz. Oliy ta'lim dargohida ilm yo'lini tutgan har bir talaba bilan tizimli ishlar olib borish yaxshi samaralar berib kelmoqda. Shu boisdan bo'lsa kerak, talabalar bakalavrlik davridayoq ilmiy yo'nalishlarini tanlab, o'z tajribalarini oshirib boryaptilar. Masalan, Azizbek Davlatov ham oddiy mevalarning danaklaridan omega 9 ga boy yog' ishlab chiqarish borasida ilmiy tadqiqotlar olib boryapti. Mamlakatimizda hozirgi kunda meva-sabzavotlarni qayta ishlash bo'yicha 40 dan ortiq ishlab chiqarish korxonalari faoliyat yuritmoqda. Bugungi kunda shu ishlab chiqarish korxonalaridan turli xildagi soklar, sharbatlar olingandan keyin bu turdagi meva danaklari sanoat miqyosida chiqindi sifatida ajralib yuborilyapti. Ushbu chiqindilarni qayta ishlash bo'yicha o'zimizning dissertatsiya mavzuimizga loyiha qilib olganmiz. Ya'ni bu mahalliy meva danaklarini qayta ishlash istiqbollarini oshirish, chiqindilarni qayta ishlash bo'yicha ilmiy ishimizni olib boryapmiz. Hozirda ilmiy rahbarim bilan birgalikda bu olxo'ri meva danaklarini va bundan tashqari barcha ishlab chiqarish korxonalaridan ajraladigan meva danaklarining xususiyatlarini, ularni tarkibini, ularni inson faoliyatiga yoki chorvachilik, qandolatchilik, umuman oziq-ovqat sanoat miqyosida qaysi bir sohaga foydali tomonlarini o'rganish bo'yicha izlanishlarimizni olib bormoqdamiz. Hozirda biz, ya'ni o'sha asosiy urg'uni olxo'ri meva danaklaridan, ya'ni shu mag'izlardan yog' olishga qaratganmiz. Hozirda biz ya'ni o'sha mag'izdan to'liq yog' olishga erishdik. Bu yog'ni qaysi sanoatga, ya'ni o'sha oziq-ovqat, farmatsevtika, qandolatchilik, bundan tashqari yangi bir sohani biz o'zimizga ochib, ya'ni kashf qilyapmiz. Ya'ni bu ikkilamchi mahsulotlarni qayta ishlash, ya'ni sanoat miqyosida chiqindisiz energiya tejamkor texnologiyalardan foydalanib ajralib chiqayotgan, ya'ni ikkilamchi tur mahsulotlarimizni ham qayta ishlashga muvaffaq bo'ldik. Ko'rib turganingizdek, oddiy bir turdagi mag'izdan yog' olish jarayonida biz yog' olish bilan cheklanib qolmasdan ikkilamchi ajralgan, ya'ni o'sha kunjaralardan baliqchilik uchun yangi turdagi oziqalar olishga va bundan tashqari bugungi kunda O'zbekiston Respublikasiga xorijiy davlatlardan quyidagi turdagi adsorbentlar import mahsulot qatorida olib kiriladi. Bu adsorbentlarni vazifasi shundan iboratki, bular ya'ni o'sha yog' moy sanoatida yog'larni tindirishdi. Bundan tashqari, ya'ni o'sha yog'ingarchilik bo'lgan paytda suv inshootlarida loyqalanish yuzaga keladi. Ya'ni bu suvning ifloslanishi. Bu turdagi ifloslanishni oldini olish maqsadida bu oqartiruvchi adsorbent olishga muvaffaq bo'ldik. Biror bir turdagi mahsulot sanoat miqyosiga yana qayta chiqindi sifatida ajralmayapti. Ya'ni bu energiya tejamkor va resurslarni himoya qilishga qaratilgan ajoyib loyiha desam mubolag'a bo'lmaydi. Sababi hozirgi kunda bu turdagi loyihalarga katta e'tibor qaratilmoqda. Ya'ni bu loyihamiz bilan birinchi turdagi loyihalarda ishtirok etdik. Startup loyihalarida bo'lajak olim, bundan tashqari Innovik 2022 Technovest texnologik rivojlanish marafoni, bundan tashqari yaqindagina o'tkazilgan ixtirochilik va ratsionalizatorlik ko'rik tanlovida eng faol ishtirokchi nominatsiyasini qo'lga kiritdim.
Mahalliy meva danaklaridan olingan yog' tarkibida inson salomatligi uchun foydali bo'lgan omega 3, 6, 9 moddalari mavjud bo'lib, yurak-qon tomir kasalliklari shu bilan birga kosmetologiyada yuz terisini davolovchi dori vositasi sifatida foydalanish mumkin. Institutda yangi ixtirolar qilishga ishtiyoqi baland talabalar ko'pchilikni tashkil qiladi. Namangan Muhandislik Texnologiya Institutida tayin doktorantuga bu yil qabul qilindim. Magistrlik bosqichi davrimda ilmiy mavzu berilgan, ya'ni poypoq to'qi avtomatlarining avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimini tahlili ustida ish olib bordim. Ilmiy rahbarim tomonidan sohadagi kamchiliklarni ko'rsatib berildi va buni bartaraf etish yo'llarini ishlab chiqdim va faoliyatim davomida, ya'ni doktoranturada ham shu mavzuni davom ettirishni maqsad qilib, IELTS xalqaro sertifikatini qo'lga kiritdim va adabiyotlar yig'ishda muammolarga duch kelardik. Buni bartaraf etish uchun darsdan so'ng mutaxassisligimiz bo'yicha bakalavr talabalari uchun bepul ingliz tili kurslarini joriy qildik va bu borada ular trikotaj texnologiyasiga oid atamalar, turli xil adabiyotlar bilan tanishib, ilmiy ishlar olib borish uchun katta imkoniyatlar yaratildi. Ko'rib turganingizdek, biz institutimizda sohamiz bo'yicha kerakli jihozlar va laboratoriya jihozlari bilan jihozlangan. Bu imkoniyatlardan keng foydalanish uchun har bitta mavzu doirasida nafaqat o'zbek adabiyotlari, balki boshqa chet el davlatlari adabiyotlari ham tanish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. Tarmoqlar rivoji fan va texnika bilan chambarchas bog'liq. Chunki ilm sohasida erishilgan yutuqlar tarmoqlar samaradorligini oshirish, qo'shimcha ish o'rinlari yaratishga xizmat qiladi. Shuning uchun nazariya va amaliyot birgalikda olib borilishiga e'tibor qaratilyapti. O'ylaymizki, yoshlarning ilm yo'lidagi ixtirolari mamlakatimiz kelajagi uchun, iqtisodiyotini yanada rivojlantirish uchun ijobiy samaralar berib boradi.